Hozir mana brigadirni yurg'izib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana o'sha. Dovush o'ta baland chiqdi. Mana yamada ham dovushni eshitib ko'ramiz. Yana gaz beringchi. Yana bitta. Bo'ldi. Mana shu dovush baland chiqdi. Katalizator yo'qda mashina. O'sha tayyor bo'ldi. Mana ovozini birga eshitamiz. Oldingi nima ayb desam, mana katalizatorni oldi baqa. Прямой qilingan. Hech qanaqa hech narsasi yo'q, прямой. Biz qilingan aytdim 90%, 80% yutaveradi ovoz. Qani, gaz beringchi. Motor haqiqiy dovushi bu. Gulfedirda unaqa dovushi yo'q. Klubniy polni dovushi yo'q. Qani yana bitta gaz beringchi. Идеальный bu, xudo xohlasa mana.